Voy, dadosh, qara. Shamchiroqmi? Birgin chiqadi hozir jin. Ey, yo'q. Uzr, tualetda edim. Aytlaring o'sha uchta tireklaringni. Bajo keltiraman. Dashni olaman. San nima oliysan? Ya, menga qiz bola kerak emas. Tushunmadim. Mani ikkinchi tilagim Polaroid kamera. Sanga nima kerak? Nima kerak emas menga dedimmi? Tochnami? Точно. Okey, endi menga iPhone, iPad. MacBook, MacBook. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bittasini aytding-ku. Bo'ldi, tugadi tilaklaring. Qara, lekin sen hech nimani aytmading. Afsuslanmaysanmi? Sani boshimga uramanmi? Menda uzum market bor. Тем более u yoqda narsalarni скидка da olsam bo'ladi. Qidirib, qidirib ko'chama-ko'cha yurmayman men. Shunda uyim yonidagi topshirish punktiga chiqaman, bo'ldi, o'sha yerdan olaman. Wow! Unda bo'lmasa menga ikkita uchta choyni aytib yubor. Wow! E, arilli urma.